alaykum aziz tele tomoshabinlar, mahalla tele kanalida minbar dasturi efirda biz bugun ko'rsatuvimiz orqali ochiq byudjet axborot portalida amalga oshirilib kelinayotgan tashabbusli byudjet jarayonlari to'g'risida gaplashamiz aynan mazkur yo'nalishda studiyamizga ekspertlarni taklif etganmiz avvalo tashrif uchun barchangizga minnatdorlik bildiramiz bilasizki tashabbusli byudjet loyihasi jamoatchilik fikri asosida tashabbuslarni shakllantirish va moliyalashtirish bo'yicha mamlakatimizda joriy etilgan ilk amaliyot hisoblanadi ikki ming o'n sakkizinchi yilda mamlakatimizda davlatimiz rahbarining tegishli qarori bilan byudjet mablag'larini taqsimlashda ochiqlik oshkoralikni ta'minlash qolaversa aynan mazkur yo'nalishda fuqarolarni kengroq jalb qilish maqsadida ochiq byudjet axborot portali faoliyati yo'lga qo'yildi shuningdek davlatimiz rahbarining ikki ming yigirma birinchi yil o'n uchinchi apreldagi byudjet jarayonida fuqarolarning faol ishtirokini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi qarori mazkur loyiha yanada mustahkamlashga zamin hozirlamoqda aynan bu ochiq byudjet bo'yicha juda ko'plab ma'lumotlarni keltirishimiz mumkin albatta suhbatimiz davomida ko'plab savollar orqali aynan mazkur yo'nalishni maqsadi vazifalarini tushuntirib o'tamiz demak aynan ochiq byudjet o'zi nima bu loyihani maqsadi vazifalari nimalardan iborat ahamiyati qanday bugungi kundagi amaliy ahamiyati nimalardan iborat bo'lyapti aynan mazkur savollar bilan demak ekspertimizga murojaat etaman iqtisodiyot va moliya vazir mutaxassisimiz azimjon hasanovga marhamat mamlakatimizda so'nggi yillarda barcha sohalarda tub islohotlar amalga oshirilib kelinmoqda va xuddi shunday davlat byudjetini isloh qilish yuzasidan ham davlatimiz rahbarining bir qator qarorlari qonun va qonun osti hujjatlari qabul qilindi shulardan biri tashabbusli byudjet jarayonlarini amalga joriy qilish bo'yicha qabul qilingan shu yuqorida aytib o'tilganidek ikki ming o'n sakkizinchi yilda qabul qilingan qaror bo'lsa mazkur qarorga asosan nafaqat tashabbusli byudjet jarayonlari balki umumiy davlat byudjetini ochiqligini ta'minlash hamda byudjet jarayonlarini ochiqligini ta'minlash orqali byudjet mablag'laridan samarali foydalanish hamda fuqarolarimizning savodxonligini oshirish bo'yicha bir qator vazifalar belgilab berildi natijada ochiq byudjet axborot portali ishga tushirildi va ushbu portal orqali fuqarolarga byudjet jarayonining barcha bosqichlarini ochiqligini ta'minlab kelinmoqda shundan bundan tashqari fuqarolarda o'sha byudjet jarayonida ishtirok etish imkoniyatini berish maqsadida tashabbusli byudjet jarayoni ham amaliyotga joriy qilingan bo'lib bugungi kunda ushbu amaliyot xalq orasida open byudjet ya'ni ochiq byudjet nomi bilan juda ham bir mashhur bo'ldi va o'ylaymizki ushbu amaliyot bugungi kunda fuqarolarimizga o'zlarini qiynab kelayotgan muammolarni hal etishda bir muhim nima deydi vosita bo'lib xizmat qilmoqda tushunarli aynan mazmun mohiyatini mana umumiy holatda tushuntirib o'tdingiz endi savol tug'iladi albatta fuqarolarimiz juda yaxshi bilishadi qachon qaysi paytda bo'lib o'tadi ular o'zlarini tashabbuslarini ko'rsatyapti shu haqida ham baribir kengroq ma'lumot berib o'tishimiz kerak mavsumiy holatlar qachon bo'lib o'tadi va davomiyligi qancha tashabbusli je jarayonlari bir yilda ikki marotaba o'tkaziladi birinchi mavsum fevral oyida ikkinchi mavsum esa o'sha tegishli yilning iyun oyida o'tkaziladi har bir tashabbusli budjet jarayoni uch bosqichdan iborat dastlabki yigirma kunlikda tashabbuskor fuqarolarimiz o'zlarini qiynab kelayotgan ijtimoiy muammolarini kiritishadi ikkinchi jarayon esa ya'ni ikkinchi yigirma kunlik aynan mana shu kiritilgan takliflar tuman shahar ichki komissiyalar tomonidan tegishli mezonlarga asoslanligi to'g'risida ko'rib chiqilib ovoz berish jarayoni o'tkaziladi va o'sha uchinchi bosqich esa bu ovoz berish jarayonlari hisoblanadi tushunarli mana yuqorida aynan mazkur loyihani qonunchilik asoslari qarorlariga to'xtalib o'tdik mutaxassislar ham endi yildan yilga loyiha takomillashib boryapti yildan yilga o'sha fuqarolarni xabardorligi ham ortib boryapti aynan bu qonunchilik manbalarida nimalar o'zgaryapti qanaqa imkoniyatlar berilyapti marhamat mutaxassisimiz. Mana mutaxassisimizhoir gapir ekspertlar bu masalaga to'xtalib o'tdi ya'ni o'sha prezident qarori hamda nizom asosida tartibga solinadi endi asosiy man mohiyatiga to'xtalmoqchiman moh bu joyda mohiyati nimadan iborat mana hammamizga ma'lum o'sha davlat byudjetidagi pul mablag'larini o'sha zarur masalalarga ishlatishga yoki qurilishlarga yo'l qurilishlariga maktablarga ishlatish jarayonida bu asosan mahalliy davlat hokimiyatlarini qarorlari bilan ularni tashabbusi bilan amalga oshiriladi bu joyda aholini ishtiroki kam edi endi buni asosiy mohiyatidan biri bu joyda aholini o'zi tashabbuskor ya'ni tashabbus bilan aholini o'zi chiqadi o'zini kamchiligini o'zini qayerda nuqsonlari bor qayerda qurilishga muhtojlik joylari bor qayerda kamchiliklari bor yashovchi aholi o'zi biladi shundan kelib chiqib o'zlarini tashabbusi bilan chiqiladi bu shaffoflik bilan amalga oshiriladi va hamda o'sha qarorlar e, qabul qilishda ham bevosita o'sha e, aholini o'zi ishtirok etadi bu bilan biz nimaga erishamiz aholini boyagi aytgandak savodxonlikka erishamiz boyagi aytgandak tashabbuskorlikka erishamiz boyagi aytgandak muammolarni o'zlari hal qilishida qarorlarni birgalikda qabul qilishiga erishamiz keyingi asosiy mohiyatlardan bittasi bu shaffoflik mana oxirgi oldingi mana 2018 yildan beri bu bo'lib kelayotgan bo'lsa shaffoflik masalasiga alohida bu yil e'tibor qaratilgan ya'ni ilgari mobil telefonlar orqali kimda plastik kartalar bo'ladigan bo'lsa o'sha 4 ta bo'ladigan bo'lsa 4 to'rttalasidi bitta shaxs to'rt marta ovoz berish huquqiga ega bo'lgan bu yerda shaffoflik buzilgan mana endi bu yilga kelib to'rtta bo'ladimi o'nta bo'ladimi o'n beshta bol kartasi bo'ladimi faqatgina o'sha bitta ovoz berish huquqiga ega bu ham bir shaffoflikni amalga oshirishi bir savol bo'ladi so'zingizni bo'ldim hozir mutaxassislarga aynan mana shunday shaffoflikni ta'minlash nazorat <avent> qanday olib boriladi portal <mentalSure> orqali <enthusiasen> tekshiruvlari nazorati bordir to'g'rimi har bir holatni shunga ham izoh berib o'tsak masalan bitta ovoz bitta shaxsga tegishli ekanligi albatta yuqorida qaytib aytib o'tganlaridek joriy yildan boshlab bir fuqaro bir ovoz tamoyili joriy etildi va bunda ovoz beruvchilar ovoz berayotgan paytlarida o'sha ularga bog'liq bo'lgan bevosita barcha ma'lumotlar ochiq byudjet portali orqali qayta ishlanadi hamda fuqaroning ma'lumotlari qayd etib boriladi va takroran ovoz berayotgan holatlarda fuqarolarning ma'lumotlari ya'na o'sha taqqoslangan holda ikkinchi marotaba berilayotgan ovozlari o'sha ochiq byudjet portalida qayd etilmaydi va shu orqali faqatgina bir marotaba ovoz berishi imkoniyati beriladi fuqarolarga rahmat va buni ochiq byudjet portalida kuzatib borish imkoniyatia ham ega ya'ni har bir loyihaga berilgan ovozlarni ochiq byudjet portali orqali bevosita qaysi raqamlar orqali berilganini kuzatish imkoniyati mavjud inson ahamiyatiga to'xtalib o'tishimiz kerak boyagi nima deymiz bu yerda masalan yakuni ham bor hamma narsa yakuniga yetganda o'sha tashabbus ko'rsatildi mablag'lar ajratildi qurilish ishlari yoki boshqa ishlar amalga oshirildi endi uni sifat darajasi qabul qilish masalasida yana bu yilgi solishtiradigan bo'lsak eng muhim ahamiyati o'sha boyagi tashabbuskor aholining o'zi qabul qilib oladi ya'ni mahalla raislari o'sha aholi birgalikda qabul qilinadi kamchiliklari yo'l qo'yilgan xatoliklari sarflangan pul mablag'larini qayerga ajratilganligi bevosita ularni kuzatuvida bo'ladi agarda kamchiliklarga xatoliklarga yo'l qo'yiladigan bo'lsa u loyiha qabul qilinmaydi o'sha bajarilgan ish bajarilgan ish qabul qilinmaydi va ularni e'tirozi bilan oxiriga yetgandan keyingina qabul qiladi maxsus komissiya bo'ladi maxsus komissiya uni ichida eng muhim joyi aholini o'zi bo'lishi bu yerda masalan mahallani raisini bo'lishi ham emas bu yerda o'sha ah, tashabbusni kim bergan bo'lsa aholi tashabbus ko'rsatgan bo'lsa eng muhimi qarori yana o'sha aholini o'zi qabul qiladi tushunarli rahmat fikrlar uchun mana hozir aynan mana shu loyiha haqida gaplashar ekanmiz inson yashar ekan har bir uh, jarayonda ayrim yutuqlar bilan birgalikda kamchiliklar ham uchrab turadi aynan mana shu loyihaga qadar a, bu loyihalarga qadar aynan bu muammolar qanday hal etilgan ya'ni inson yashayotgan paytida o'sha mahalladagi qurilishlarmi ma, maktablarmi ma, bog'chalarmi ma, shu bilan bog'liq masalalar o'zi qanday hal etilgan edi bu loyiha nima beryapti bizga buni ahamiyati dolzarbligi muhimligi naqadar qanchalik ekanligini biz e, yaxshiroq kengroq tahlil qilishimiz kerakda buni ahamiyati qanday sezilyapti mana jamiyatimizda shu paytgacha meni kuzatishlarim bo'yicha o'sha aholining juda ko'p qismi byudjet haqida hech qanday ma'lumotga ega ega emas e, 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 edi juda ko'pchilik qismi va aksariyat qismi bu bunga bu, ishi tushmagani uchun qiziqib ko'rmas edi ham tashabbusli byudjet va open byudjetning e, portalning ochilishi natijasida e, odamlarda aynan iqtisodiy e, savodxonlikning osha oshayotganligini e, ko'rishimiz mumkin e, ular byudjetga qiziqa boshladi e, ular bu byudjetni e, qayerga xarajat qilishi mumkinligini va o'zining muammolarini o'sha yuzaga kelayotgan muammolarni e, hal etish mumkinligini tushunib yetyapti va bundan tashqari o'sha aholi o'zining siyosiy bu yerda nafaqat iqtisodiy o'sha savodxonlikni oshishini kuzatishimiz mumkin bu yerda siyosiy faollikni ham kuzatishimiz mumkin ya'ni inson mana shu jamiyatda yashar ekan uning ovozi qanaqadir o'ringa ega ekanligi ma'lum bo'lib boryapti demak yildan yilga aynan mana shu loyiha har bir fuqaroni iqtisodiy savodxonligini oshirayapti, befarq emasligini shu bilan birgalikda albatta aytib o'tish kerakki uh, bu uh, aynan o'sha portalning ochilishiga uh, ochilishi uh, jarayonida jurnalistlar ham juda byudjet masalalariga juda kam to'xtalar edi e, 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 Ka va bu haqidagi ko'rsatuvlar bu haqidagi ochiq muloqotlar nihoyatda kam edi keyingi yillarda kuzatishimiz mana shu aynan tashabbusli byudjet bilan bog'liq bo'lganligi uchun byudjetning qayerga sarflanayotganligi respublika byudjetining qanday taqsimlanayotganligi qachon taqsimlanishi deputatlar bu borada qanaqa tashabbus bilan chiqayotganligi va o'sha tashabbusli byudjet qancha mablag' ajratilayotganligi ham keng yoritila boshladida o'sha aynan o'sha jurnalistlarning faolligi ham aholining byudjetga byudjet masalalariga nisbatan dunyoqarashini va o'sha bilimlarini ma'lumotlarini oshira boshladi eng muhim jihati aynan iqtisodiy masalalar bilan bog'liqligi uchun har bir fuqaro demak iqtisodiy savodxon bo'lish bilan bir qatorda aynan bu loyihani o'zi yashayotgan hudud uchun naqadar muhim ekanligini anglab shu uchun kurashib harakat kela boshlaydi endi iqtisodchi olimlarimizga yuzlanmoqchiman bu loyihani iqtisodiy ahamiyati qanday aholini oddiy soliq to'lovchi sifatida qaraydigan bo'lsak avvallari faqat byudjetga solig'ini to'larddidi faqat uni natijasi ko'ra olmasdi. ya'ni sog'liqni saqlash ijtimoiy sohaga yo'naltirilishi yoki aholining ijtimoiy himoya qilishga yo'naltirilganini ko'rardi xolos endi esa soliq to'lovchi sifatida qarasak hozir o'z solig'ini to'lagan soliqdan bir qismini o'zlari foydalanyapti va o'zlarining ijtimoiy muammolarini hal qilishga sarflayotganligini endi tushunib yetayotganligini guvoh bo'lyapmiz demak byudjetga soliq to'lovchi sifatida soliq to'ladimi endi undan foydalanyaptimi albatta uni foydalangandan keyin ya'ni yuqoridagi loyihani natijasida g'olib bo'lib chiqadigan bo'lsa ana shu muammoni hal qilishda ham o'zini nazorat qilishga imkoniyat yaratildida va demak to'lagan soliqdan demak samarali foydalanishga e, harakat e, qilayotganligini ko'ramiz va bu yerda yuqorida aytganimizdek byudjet mablag'laridan foydalanishda ya'ni mahalla yettitaligni ishtirokida e, amalga oshirilgan sarflagan pullarning natijasini samaradorligini mana shu demak tashabbusli byudjet natijasida ko'rishimiz mumkin demak tizimli bog'langan har biri ii bir biri bilan bog'langanligini ko'ramiz mana shu yerdan emadil aka marhamat birinchi navbatda mahalliy hokimiyatni qiladigan xarajatlari nuqtai nazaridan har bitta aholimiz ham bu byudjet mablag'larining sarflanishiga to'g'ridan to'g'ri o'zlarini hissasini va o'zlarini o'rnini anglay boshladi va bu ma'noda birinchi navbatda byudjet mablag'larining xarajatlar qismi bilan ham har bitta aholimiz har bitta fuqaromiz qiziqish bilan va o'zining manfaatlari nuqtai nazaridan ham qarashga yo'l ochib berdi nega deganimizda birinchi navbatda masalan o'zini har bitta mahalladagi yuqorida aytib o'tilgandek umumiy ya'ni shaxsiy manfaatlar yo'lidagi xarajatlar emas umumiy maqsadlardagi masalan mahalla ichidagi yo'llar yoki bo'lmasa umumta'lim maktablarini ta'mirlash yoki jihozlash va mana e, shu kabi jarayonlarda iqtisodiy jarayonlarda ya'ni xarajatlar bilan bog'liq bo'lgan jarayonlarda har bitta fuqaromiz ham to'g'ridan to'g'ri təvr faol ishtirok eta boshladi buni o'zi yana iqtisodiy iqtisodiy qayta va qayta iqtisodiy va moliyaviy e, axloqini ularning intizomini yanada tartibga solishning boshlang'ich nuqtasi endi endi boshlandi desak bo'ladi tushunarli tushunarlibittajoyda xalq tilida tushuntirib ketmoqchimanda xalqimizn ichida bitta narsa bo'ladi biz soliqchimiz soliq to'laymiz bu pul qayerga ketadi degan savol xalq ichida tabiiyda mana shu narsa boyagi byudjetga haqiqatdan ham olimlarimiz aytgandek soliqchi oddiy xalq o'sha soliq to'laganlik bo'yicha davlat byudjetiga ketadi va bu byudjet qayerga ketayotganligini <laughs> mana endi o'zlari ishtirok etyapti o'zlari topgan bu haqni pulida bizni pulimiz qayerga ketayotgan degan savolga endi o'zlari javob olyapti mana o'zlari tashabbus ko'rsatyapti o'zlari ishtirok etyapti и o'zlari qabul qilyapti ana ular bilyaptiki o'zi topgan pul o'ziga maqsadli ya'ni xalqni puli xalqqa qaytib kelayotganligini yana bir bor xalq o'zi ko'rib bilyapti endi yana bitta joyi bu hozirgi oxirgi paytda yana rivojlanayotgan joyi hammamizga ma'lum qonunchilikda faqatgina o'n sakkiz yoshga to'lgan fuqarolargina ovoz berish huquqiga ega lekin hozir e'tibor beradigan bo'lsak o'n sakkiz yoshga to'lmagan oddiy maktab o'quvchilarimiz ham tashabbuskor ya'ni o'sha o'zini maktabidagi kam ko'rslarini ko'rib turib o'zlari ovoz bera olmaydi lekin ota onasig kelyapti ota onasidan so'rayaptiki ada oyi buvi ovoz bering mani maktabimga mani maktabimga kompyuter kerak mani maktabimga sport zali kerak mani maktabimga bu kerak u kerak o'zi hissasini qo'shmoqchi o'zini hissasini o'sha nafaqatgina qonunda ko'rsatilgan o'n sakkiz yoshli fuqaro o'n sakkiz yoshdan past yosh avlodimiz kelajak avlodimiz o'zini kelajagi uchun befarq emas mana eng muhim joyi ular ham tashabbuskor o'sha yosh avlodimiz tashabbuskor yana bir muhim jihati masalan biz sodda qilib savol qo'yadigan bo'lsak ochiq byudjet tashabbusli byudjet bizga nima berdi umuman mm -hmm. olganda biroz tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak ayrim masalalarni yechish uchun ayrim tashkilotlarni eshigida qator qator navbat kutishlar holatlari tabiiy mm holatda -hmm. bo'lib mm -hmm. o'tgan endi bu holatlarni oldini olish uchun aynan muammolarni bartaraf etish uchun ochiq byudjet portali aynan shaffoflikni ta'minlash eng muhimi inson omili ishtirokini uni o'sha qaysidir ma'noda ta'sir ko'rsatishini oldini olish uchun xizmat qilyapti shunday emasmi zavhibek albatta masalan oddiy bir fuqaro sifatida aytadigan bo'lsam bu loyihani man qo'llab quvvatlayman nima uchun chunki loyiha davomida ikki ming yigirma bir ikki ming yigirma uchinchi yillar davomida birgina ijtimoiy sohani ko'radigan bo'lsak jami 3417 ta ichki yo'llar ta'mirlandi juda og'ir ahvoldagi yoki 3407 ta maktab qaytadan rekonstruksiya qilindi aynan shu ochiq byudjet orqali yoki 1031 ta tibbiyot birlashmalari qaytadan obod qilindi ya'ni juda og'ir ahvolda kelib qolgan umuman bu ochiq byudjetda agar 2021 yilga nisbatan oladigan bo'lsak o'zi kerak edimi kerak edi biz 30 yil bu narsani o'ttiz yil oldin qilishimiz kerak edi nima uchun chunki bitta narsa bor yuqorida aytib o'tdilar e, dunyo siyosatida tarixda bitta tushuncha bor bu e, hech qanaqangi davlat puli degan tushuncha yo'q aslida hamma pul xalqniki e, chunki xalq soliq to'laydi o'sha pulini to'layotgan solig'ini hisobini olishga haqqi bor chunki u pulni xalq beryapti <türk> masalan man o'sha xalqni bir vakilimanmi mani yashayotgan hududimda nimadir muammo bor man o'zim bilaman o'ttiz yillar davomida o'sha muammo hal qilinmadi natijada man nima bo'ldi man loqayd bo'ldim chunki gapirsam ham foydasi yo'q nimadir qiladigan bo'lsam ham foydasi yo'q chunki qonunchilikda ham yo'q amalda ham yo'q agar talab qiladigan bo'lsam man jamiyatdan chetlashtirishim mumkin endi ochiq byudjet loyihasi orqali qayerda qanday muammo -mu bor o'shani bilyapmiz va tashabbuskor bo'lyapmiz va eng asosiy narsa bu faqatgina qaysidir muammoni -mu iqtisodiy jihatdan hal qilinmayapti eng asosiy narsa bu xalqni uyg'otyapti masalan muammoing -mu bormi mu? ko'tar xal har qil harakat oddiy misol e, bilamiz yangi tahrirdagi konstitutsiyamiz qabul qilindi o'sha konstitutsiyada bitta tushuncha kiritildi avvalgisiga nisbatan ya'ni kimlar qonunchilik tashabbuskori bo'la oladi degan bo'lsak avvalgiga qo'shimcha tarzda oddiy misol e, voyaga yetgan pasport olgan yuz ming nafargacha bo'lgan xalq vakili qaysir qonunni tashabbuskor bilan chiqadigan bo'lsa o'sha narsa ko'riladi bunaqangi ochiq byudjetga o'xshagan loyihalar bu xalqni uyg'otadi ya'ni kelajakda qanaqandir ichki bo'ladimi tashqi xavf bo'ladimi bu narsa aynan bu loyihalar xalqni birdamligiga xizmat qiladi oddiy misol yutgan loyihalarni ko'raylik yoki yutish davomida ko'raylik qanchadan qancha kança, xalqni birdamligini ko'ryapmiz zavqibek rahmat fikrlar uchun hozir aynan mana yutuqlar yutgan deb degan o'sha bir so'zlarni aytib o'tyapsiz hozir studiyamizda aynan mana shu loyihada ishtirok etib g'olib bo'lgan maktablardan vakillar ham bor ularga yuzlanmoqchiman marhamat mirzo ulug'bek tumanidan ikki yuz beshinchi maktabdan umuman ishtirok qanday bo'lgan mana shu maktabni g'olibligi qanday qo'lga kiritilgan buning uchun harakat qanday bo'lgan chunki oson emas ovozlarni yig'ish to'g'rimi marhamat pedagoglarimizga taqdim etsak mikrofonni prezidentimiz tomonidan ochiq byudjet tashabbusli loyihasida mirzo ulug'bek tuman ikki yuz beshinchi sonli maktabimiz ham faol qatnashganmiz ovozlar siz xuddi aytib o'tganlaridek o'quvchilarimiz ota onalardan bobolardan buvilardan o'qituvchilar qarindoshlardan ovoz yig'ib faol qatnashib ikki ming yigirma ikki ikki ming yigirma uchinchi o'quv yillarida g'olib chiqib e, maktabimiz uchun o'ttiz beshta sinf xonalariga elektroniy doskalar qirqta sinfxonamiz uchun ovozli kameralar e, sinfxonalari uchun parta stollar bilan kutubxonamiz uchun olti mingdan ziyod e, ilmiy badiiy adabiyotlar quyosh panellari e, yutib olib g'oliblikni qo'lga kiritganmiz hozirgi kunda mana shu elektroniy doskalardan yaratib berilgan imkoniyatlardan o'quvchilar o'qituvchilar birdek mamnun bo'lib ishlatib kelyapmiz darslarning samaradorligi juda oshgan endi bu jarayon shunchaki bo'lmaydi buning uchun harakat qilinadi ya'ni har bir fuqaro o'sha oila a'zolari bilan birgalikda mana maktab bo'ladigan bo'lsa maktab jamoasi birgalikda kurashadi va endi bir savol bo'ladi tabiiy aynan ovoz yig'ish masalasi juda ham murakkab to'g'rimi astoydil hamma fuqaro harakat qiladi juda ham qattiq kurash olib boriladi ayrim holatlarda shuncha harakat qildik afsuski ovozimiz yetmadi degan joyi ham bo'ladi juda ko'p harakatlar qildik deb endi mana shunday holatlarda qanaqa qo'shimcha imkoniyatlar bo'ladi ovoz yetmay qoldi demak maqsadi amalga oshmaydi ularni qo'shimcha bir imkoniyatlar beriladimi qanaqa bir e, e, loyihalar o'ylanyapti bunda marhamat ovoz berish jarayoni juda ham murakkab deb aytib o'tdingiz men bu fikrga qo'shilmayman ovoz berish jarayoni teskarisi наоборот juda ham sodda ya'ni fuqarolarimiz ushbu jarayonda ishtirok eta olishlarini ta'minlash maqsadida to'g'ri endi amal... murakkabligi nimada aynan o'sha belgilangan ovozni yig'ish ovoz berish mexanizm le... sodda bo'lishi mumkin mexanizm juda ham sodda to'g'ri lekin ovoz berish a, me... qiyin deb aytayapsiz lekin qiyinligi nimada sababi kundan kunga mavsumdan mavsumga fuqarolarni ongi rivojlanib bormoqda ya'ni ular o'zini ovozini qadrlashni o'rganmoqdalar mana oddiy bitta raqamlarni misol keltiradigan bo'lsak joriy mavsumda besh yuz to'qsondan ortiq mahallalar ilk marotaba g'olib bo'ldilar mana juda ko'pchilikda e'tiroz bo'lmoqdaki o'sha so'nggi mavsumda juda ham o'sha ovoz narxi qora bozor deb atalmoqda qora bozorda juda ham qimmat bo'lib ketdi oldingi mavsumlarda o'n besh yigirma ming so'm bo'lgan bo'lsa joriy mavsumda ellik oltmish ming so'm yoki shu ellik oltmish ming so'mga teng qiymatdagi tovar moddiy qiymatliklar berilmoqda nima uchun degan savollar ko'paymoqda oddiy misol bilan tushuntirib beraman birinchidan taklif ko'p bo'lgan joyda o'sha ularning nima deydi qiymati past bo'ladi taklif ko'p joyda ya'ni raqobat kam bo'lgan joyda o'z o'zidan ovoz berishda ham joriy yilda bir fuqaro bir ovoz tamoyilini joriy etilishi o'z o'zidan bu taklifni sonini kamaytirdi ya'ni ovozlarni kamaytirdi bozordagi o'z o'zidan bundan tashqari yuqorida aytib o'tganimizdek besh yuz to'qson yettita mahalla o'tgan yili fuqarolar shu fuqarolar o'zini ovozini sotgan bo'lsalar joriy mavsumda ular o'zini ovozini sotmadilar va o'zini mahallasiga ovoz berdilar natijada g'olib chiqdilar ya'ni man bularni nimaga olib kelyapman mavsumdan mavsumga fuqarolar o'sha ovozlarni qadrlashni o'rganmoqdalar va natijada siz aytayotgandek o'sha ovoz berish jarayonlarida bir qiyinchiliklar yuzaga kelmoqda ya'ni targ'ibot ishlarini kim to'g'ri yo'lga qo'ysa ushbu fuqarolar yoki ushbu mahallalar g'olib chiqmoqda endilikda demak har bir hududdagi fuqarolar o'zini hududini obod qilish uchun harakat qilyapti o'zini ovozini boshqa bir hudud uchun bermayapti lekin shunday holatlar bor ketma ket uch marotaba to'rt marotaba g'olib bo'lgan mahallalar o'zlarini hududlaridagi muammolarni yechimini topdilar va natijada qo'shni mahallalarga yordam yordam bermoqdalar ya'ni birlashmoqdalar biz shunaqangi holatlarni ko'rmoqdamiz uchta to'rtta mahalla kelishib bu safar sizlarga ovoz beramiz keyingi safar bizga ovoz beramiz degan bir kelishuvlar asosida harakat qilayotgan mahallalar bor va hozir rahmat fikrlar uchun hozir mahallalar deb aytdingiz bizni studiyamizda mahallalarda mahalla raislari faollari yoshlar yetakchisi kelganlar shuhrat aka sizga murojaat qilmoqchiman aynan mana shu loyihani ahamiyati aynan mahallada tizimli yo'lga qo'yish har bir mahallada yuzaga kelayotgan ayrim masalalarni hal etish muammolarni hal etishda qanchalik ahamiyatli mahalla ham ishtirok etganmi qanday bo'lgan marhamat mahallada targ'ibot qilish bu eng asosiy vazifa hisoblanadida biror bir muammo ijtimoiy masalani ko'tarib chiqish shu asosan yoshlarni infratuzilmalar ijtimoiy futbol futbol stadionlari deymizmi ular shu maktablardagi kerak bo'ladigan jihozlar deymizmi mana bularga mahallani targ'ibot ishlari mahalla xodimlarini targ'ibot ishlarida juda katta o'rin tutadi ya'ni ular o'rtasidagi aholi fuqarolar bilan kelishuv asosida mana bunaqa muammomiz bor bu masalada jiddiyroq yondashib ovoz berish tartibini yo'lga qo'yish kerakligini tushuntirish ishlarini olib borsa ochiq muloqot portalida hech qanday bir muammoli masala yo'q juda oson tizimli tashkil etilgan fuqarolarga hech qanday qiyinchiligi yo'q mahalla raislari ham bor studiyamizda ularga ham yuzlansak masalan aynan mahallani yetakchisi yo'l boshchisi rais hisoblanadi marhamat bozorovod mahalla fuqarolar yig'ini raisi mikrofonni yaqinroq tutasiz mana ikki ming yigirma uchinchi yili mana bizada e, mahallamiz olti ming to'rt yuzta fuqarodan iborat bizani mahallada 2023 ming mm yigirma -hmm. uchinchi yil mana oppin byudjetda besh ming besh yuz oltmishta ovoz olib mana mahallamizda joylashgan hududida joylashgan bir yuz o'ttiz sakkizinchi maktabda voleybol basketbol o'sha stadionlarni mana qayta ta'mirdan chiqardik bu narsani eng bir yaxshi tomoni shu shuda bo'ldiki hurmatli prezidentimiz tomonidan mana ikki ming yigirma uchinchi yil mahallaga ajratilgan pulni tuman hokimi sektor rahbari bilan birgalikda biza hammamiz o'tirib maslahatlashib nima qilamiz mana ajratilgan ikki milliard pulni qayerga ishlatamiz misol ko'p qavatli uylarni o'sha bolalar maydonchasi ha o'sha shunga o'xshash ishlarni maa qayta ta'mirdan chiqardik u pulni ishlatdik ishlatgandan keyin bizada уже pul yo'q qolmadi uje pul opiy budjet chiqdi opim byudjet Opi Opi chiqqandan keyin mana mahallamiz yoshlar yetakchisi mana o'tiribdi e, professional futboldan ham mini futboldan ham mana g'olib chiqib chilonzor tumanida birinchi o'rin olib davlat xavfsizlik xizmati kubogida birinchi o'rinni oldik bu narsa mahallani ruhlantirdi endi u paytda bizada e, tekistil stadioniga borib bolalarni o'ynatardik e, qaysi yaxshi stadion bo'lsa o'sha yerlarga olib borib biza o'ynatib bolalarni o'sha mashg'ulot o'tkazardik mana shunaqa biz yutuqga erishdik mana bu yildan уже bir yuz o'ttiz sakkizinchi maktabimizga hurmatli prezidentimiz chilonzor tumaniga tashrif buyurganlarida olib borsak maktabimizga uyalmaymiz lekin hozirgi bo'layotgan siyosat hozirgi bo'layotgan katta islohotlarga u maktab endi mahallamiz bir ming to'qqiz yuz o'ttiz birinchi yil tashkil topgan hozirgi zamon talabiga javob bermaydi o'n bir milliard pul ajratildi shunda ham mana o'sha ajratilgan pulni qayerga ishlatamiz tuman hokimi sektor rahbari binoni qayta ta'mirlashga shunaqa ishlatamiz işte, deb shunga kelishildi endi bir savol bo'ladi aynan mana shu loyihada birinchi marotaba ishtirok etib ilk marotabada g'olib bo'ldinglarmi yoki qayta qayta bo'lganmi ishtirok yo' yo'q birinchi birinchi ovozni o'zida endi mahalla yosh futbolda yutganligi uchun hamma shu narsaga qiziqib mana skuter berildi xolodilник berildi pul mukofotlari berildi bu mahallani o'ziga juda qiziq bo'ldi shu stadionni mana hozir to'liq qayta ta'mirdan chiqarib mahalla ixtiyoriga o'sha topshirildi tushunarli rahmat fikrlar uchun undan tashqari yana bu yil mana ikki ming yigirma to'rtinchi yil ham mana oppin byudjetga yana ovoz berildi yana nima qilamiz maktabga mana o'n bir milliard ajratilgan puldan tashqari ichiga jihoz mana e, maktabda o'qituvchilari aytishyapti elektron doska butun ichiga jihozlash masalalari bo'yicha mana bu yil ham mahallamizda mana opim byudjetdan mana yutdik bu juda bir <laughs> yaxshi bir tashabbus deb bilamiz albatta biz ham bu yutuqlar bilan sizlarni tabriklaymiz hududingizdagi mana shunday masalalar yechim topayotganligidan xursandmiz endi bir savol bo'ladi mutaxassislarimizga aynan mana shu mablag'larni to'g'ri yo'naltirish maqsadli foydalanish bo'yicha fuqarolar tashabbusi jamg'armasi ham demak yo'lga qo'yilgan bundan maqsad nimada aynan qanday bir strategik asoslar nazarda tutilgan bunda tashabbusli byudjet jarayonlarida shu yuqorida aytib o'tilgandek o'zbekiston respublikasi oliy majlis senat kengashining tegishli qarori bilan tasdiqlangan nizomga asosan ikki yuz sakkizta tuman shaharlarimizda fuqarolar tashabbusi jamg'armalari mavjud va e, har bir tashabbusli byudjet jarayonlari amalga oshirilishidan avval man, mana shu jamg'armalarga belgilangan me'yordagi manbalar doirasida mablag'lar man, yo'naltiriladi va undan so'nggina tashabbusli byudjet jarayonlari amalga oshiriladi bugungi kunda loyihamizning eng katta yutug'i ham shundaki aynan tashabbusli byudjet jarayonlarida g'ob deb olib deb topilgan takliflar mablag' borligi hisobiga ham aynan ularni to'liq ijrosini ta'minlashda muammolarga duch kelmayotganligi va g'ob deb topilgan tashabbuskorlar aynan mana shu takliflarni muddat jihatdan ham tezroq amalga oshirilishiga ham ko'rishlarigi sababli bugungi kunda mana shu tashabbusli byudjet jarayonlariga fuqarolarimiz so, tomonidan ishtiroki okay, va ularni bundan loyihaga nisbatan qiziqish ortib borishiga xizmat qilmoqda ya'ni mablag'lar kafolatlangan boshqa dasturlardan farqli o'laroq tashabbusli byudjet jarayonida g'olib deb topilgan loyihalarni amalga oshirilishi kafolatlangan va fuqarolar tashabbusi jamg'armasida har bir g'olib loyihani moliyalashtirish uchun yetarlicha mablag'lar shakllanadi va mazkur mablag' doirasidan keyinchalik g'oliblar aniqlanadi bu esa o'sha keyinchalik g'olib bo'lgan fuqarolarni o'sha haqiqatdan yuz foiz o'ziga sha ishonch bo'ladiki haqiqatdan bizni loyihamiz amalga oshiriladi qandaydir bir to'siqlar yoki bir nima deydi ma'muriy qandaydir to'siqlar natijasida bizning loyihamiz moliyalashtirmasdan qolmaydi degan fikr uyg'onmaydi ularda va shuning natijasida ham ular o'sha oxirigacha olib borishadiki ovoz to'playmiz va g'olib bo'lamiz degan ularda bir nima deydi oldinga intilish shakllanadi endi loyiha doirasida maqsadlar aniq qo'yilgan qonunchilik asoslari aniq mustahkamlanyapti endi har bir narsa ijrosi bilan bog'liqda ijrosi jarayonida ayrim holatlar muammolar ham yo'q emas yuzaga keladi qanday muammolar yuzaga kelyapti va qanday hal etishimiz kerak aynan mazkur loyihani haqiqatdan ham shaffof tizimli olib borish uchun nima masalalar bo'ladi murojaatlar ham bo'ladimi fuqarolardan mana vazirlik tizimiga aynan mazkur yo'nalishlarda albatta to'g'ri aytib o'tdingiz har bir jarayon borki u ideal emas o'ziga yarasha bir qiyinchiliklarga to'g'rii duch keladi yoki muammolar kelib chiqadi va xuddi shunday tashabbusli byudjet jarayoni ham istisno emas mana ochiq byudjet portalida bizda fuqarolarning murojaati uchun maxsus chat bo'limi ishga tushirilgan va ushbu chat orqali fuqarolarimiz o'zlarining fikr va o'sha mulohazalarini bildirib kelmoqdalar xuddi shunday ovoz berish jarayonidagi bir o'ziga xos muammolar deymizmi yoki o'zlarini takliflarini bildirishmoqda jumladan o'sha kichikroq nisbatan kichikroq bo'lgan mahallalarni g'olib chiqishida bir qiyinchiliklar yuzaga kelmoqda yoki siz aytib o'tganingizdek o'sha g'olib loyihalarni amalga oshirishda pudratchilar tomonidan qandaydir bir yo'lga qo'yilayotgan kamchiliklar bor buni ham bekitish kerak emas sababi besh qo'l barobar emas va shu kabi bir turli xil muammolar fuqarolarimiz tomonidan bizga yoritilmoqda va biz bu muammolarni bartaraf etish bo'yicha bir o'zimiz oldimizga rejalar qo'yganmiz va mana kuzatib borayotgan bo'lsangiz mavsumdan mavsumga tashabbusli budje jarayoni takomillashgan holda bir qandaydir yangiliklar kiritib borilmoqda mana oddiy misol keltiradigan bo'lsak bir fuqaro bir ovoz tamoyili joriy etildi mana bu so'nggi yil mavsumda bundan tashqari Uh, maktab va uh, maktabgacha ta'lim vazirligi bundan tashqari sog'liqni saqlash vazirligi bilan joriy yildan boshlab xarid qilinadigan tovarlarning maxsus elektron reyestri joriy etildi bu ham o'sha uh, aynan tashabbus so, byudjet jarayonida shaxsiy xususiyatga ega bo'lgan bir tovar qiymatliklarini sotib olish holatlari kuzatilganligi sababli ushbu mexanizm joriy etildiki endilikda faqatgina shu maktablarda ta'lim jarayoni bilan bog'liq tovar va moddiy qiymatliklarni sotib olishni ta'minlash uchun joriy etilmoqda ya'ni byudjet mablag'laridan imkon <imitation> qadar samarali foydalanish <imitation> va fuqarolarga imkon <imitation> qadar shaffof mexanizmni taqdim etish bo'yicha ishlanmoqda endi shu joyda muammolarga yo'l qo'ymaslikni asosiy bir eng muhim jihati bu yerda boyagi aytib o'tgan tashabbuskor xalqqi o'zini ko'proq uyg'otish kerak mana uni to'g'ri qabul qilish kerak bu xalq uchun juda katta imkoniyat bu degani bozor qora bozorga chiqib ovoz sotib olish emas bu byudjet degani yoki bo'lmasa qaysidir yo'llar bilandir ovoz olish emas bu yerda imkoniyat mavjud o'zini xalqi o'zini mahallasi o'ni o'zini o'sha turar şey, joy ovozini sotmasin uyg'oq bo'lsin o'zi uchun o'zini mahallasi uchun bersin mana natijaga erishish faqat shu yo'l bilan bo'ladi ko'pchilik o'ylaydiki mana muammo deydi narigi mahalla yutib ketdi a san o'zingni ovozingni birovga sotmasang u mahalla yutib ketmaydi hozir targ'ibot ishlari deyapmiz targ'ibot ishlari deganda biz ko'proq o'sha bozorga chiqib olib open budjet palonchi tugunchi emas bu targ'ibot bu targ'ibot degani real o'zini imkoniyatlaridan o'zini kamchiliklaridan o'zini mavjud bo'lgan qurilish ishlari bormi boshqa ishlari bormi o'sha narsalarni o'zini ehtiyojidan kelib chiqib o'zi tashabbuskor bo'lish kerak eng muhimi o'zini hududiga befarq bo'lish kerak muammolarini bilish kerak huquqidan o'sha bergan imkoniyatdan to'g'ri foydalanish kerak o'zini bergan imkoniyatini birovga berib yuborish kerak emas o'zi foydalanish kerak yana bitta joy bu yerda asosiy o'sha natija dedingiz to'g'ri aytyapsiz ming pul ajratgani bilan u o'sha qurilish ishlari amalga oshirilgani bilan yo'l amalga oshirilgan bu yerda eng muhim joyi pudratchi sifatli ish mahsulotlarini bajardimi sifatli ish qildimi yo'qmi endi o'sha tanlashda ham o'sha pudratchini tanlashda ham bu yerda xalq o'zi ziyrak bo'lishi kerak o'zi talabchan bo'lishi kerak bu imkoniyatda ham bu yerda hozir eng muhim joyi bu yerda davlat yoki mahalliy hokimiyat aralashmaydi bu yerda o'zini o'zi boshqaruv o'sha mahalla xalq раз shunaqa imkoniyat berilyaptimi kerak bo'lsa o'sha pudratchini ham o'zi tanlasin kerak bo'lsa pudratchini tepasida turib nazorat qilsin kerak bo'lsa vergul tochkasigacha yoki ajratilayotgan pul olinayotgan narsani to'g'ri sotib olindimi arzonga sotib oldimi yoki sifatsiz sotib oldimi yo arzon narsani qimmatga sotib oldimi mana ustida o'sha tashabbuskor xalqni o'zi nazoratni amalga oshirishi kerak mana shu imkoniyatni davlat berdi bergan imkoniyatdan xalq o'zi foydalana bilishi agar o'zi foydalana olmasa uni boshqana qilmaydi mana ilgari bizar ko'p ko'rardik masalan mahallada yo'l qurish kerak qaysidir maktab remont qilish kerak bo'lsa mahalla oqsoqollari ko'pchilik bo'lib ariza yozib qo'l qo'yib qaysidir mansabdor <laughs> shaxsni hokimni eshigida uni eshigida vazirni eshigida yurib nimadir qilib o'shanga erishishga harakat u hozir unaqa narsa emas o'tirgan joyida turgan joyida muammosini hal qilishi mumkin lekin bu imkoniyatni to'g'ri tushunish kerak to'g'ri hal qilish kerak bu imkoniyatdan o'zini maqsadida foydalanish kerak tushunarli rahmat fikrlar uchun hozir qo'shimchalar bo'lsa eshitamiz marhamat qo'shimcha qilmoqchi edim mana shu bitta narsada hozirgi paytda biz juda ko'p kuzatyapmiz negativlar salbiy fikrlar ham bor ijobiy fikrlar ham bor juda ijtimoiy tarmoqlarda har xil fikrlarni uchratish mumkin lekin man mani fikrimcha o'sha salbiy fikr bildiradiganlarning juda ko'pchiligi buning mohiyatini oxir oqibat oxir oqibatini oxirigacha tushunib yetmayapti buning mohiyatini va buning natijasida o'sha ularda mana masalan ur mana nimadir bo'lyapti o'qituvchilar borib ovoz beryapti o'qituvchilar bu narsaga jalb qilinyapti yoki mahalla shu uchun yuribdi yoki butun ovozni sotib olish jarayonlari qanaqadir qanaqadir boshqacha mexanizmlar qo'llanilyapti degan fikrlarni ko'p o'qiyapmizda oxirgi paytlarda lekin mani nazarimda bu o'sha aynan byudjet open byudjet haqidagi to'liq tasavvurga ega emaslik oxirgacha o'sha uh, tashabbuskor byudjetning nima ekanligini va qanday bu mexanizm oxirigacha qanday ishlashi mumkinligini va qanaqa uh, yaxshi tomonlarga tomonlarga ega ekanligini tushunib yetmaslikdan deb o'ylayman va bu o'sha ovozlarda ham ko'rinib turibdi hali to'lig'icha biz o'sha nima uh, nima deydi butun o'zbekiston xalqini qamrab ololmayapmiz demak targ'ibotini ko'paytirishimiz kerakk targ'ibotimiz yetarli darajada emas to'g'ri tashabbuslar bor lekin har qanday odam ham men mentas bilan chiqishim mumkin degan fikrga ega emas bu birinchidan ikkinchidan mening ovozim qanaqadir o'ringa ega lekin man nima uchun ovoz beryapman deydigan fikr bilan yondashadiganlar ham hali kam hali to'lig'icha o'sha narsani oxirigacha tushunib yetgani yo'q ko'pchilik masalan men so'rayapman o'sha ovoz berayotgan ovoz so'rayotganlardan siz qayerga yig'yapsiz nimaga yig'yapsiz bittasi aytyapti yo'lga yig'yapman bittasi aytyapti bog'chaga yig'ayapman bittasi aytayapti maktabga yig'ayapman xo'p men qaysiga ovoz berishim kerak men masalan bog'cha bog'cha uchun manfaatdorman bog'chalarimiz ko'paysin bog'chalarimizda o'sha nima deydi ta'lim mexanizmlari ishlaydigan uskunalarga vositalarga ega bo'lsin degan odam bog'chaga ovoz beradi yo'l qurilishi demak avtomashina haydaydigan odam tabiiy holatki o'sha avtomashinasi yaxshi yurishi uchun yo'llarda qoqilmay yurishi uchun yo'lga ovoz beradi mana o'sha ovozni ham o'sha ovozni ham o'ylab fikrlab qayerga ovoz beryapman nimaga ovoz beryapman qaysi hududga ovoz beryapman degan savollarni o'ziga qo'ya olsagina ana shunda demak o'sha biz tashabbuskor byudjetning ma'lum bir qismini mexanizmini ishga e, e, yo'lga qo'ygan bo'lamiz deb o'ylayman tushunarli <laughs> hozir studiyamizda <laughs> demak talabalar ham bor iqtisodiyot universitetidan men ularga murojaat etmoqchiman magistrlarimiz aynan mazkur yo'nalish siz ham xabardorsiz bevosita ishtirokchisiz to'g'rimi hozir mana maktabda o'qiyotgan o'quvchilar ham befarq emas sizni o'zingizni munosabatingiz qanday agar ekspertlarimizga <imitation> savollar bo'lsa fikrlar bo'lsa eshitamiz avvalambor o'zi byudjet tushunchasi byudjet tushunchasi bu juda judayam keng qamrovli tushuncha hisoblanadi byudjet hattoki tarixga yuzlansak ba'zi bir davlatlarni o'sha mashhur bo'lgan davlatlardan aqshni mustaqillikka erishishga katta sabablardan biri byudjet bo'ladi hozir endi mendagi ma'lumotlarga ko'ra open byudjetga shu ajratilgan pulning o'ttiz foizi open byudjetga qo'yilyapti o'ylaymanki open byudjetga yana ham ko'proq mablag'ni balkim ellik foiz yetmish foizi xalq tomonidan aniqlanishi kerak boya aytilayotgan qora bozor yo boshqa har xil ovoz yig'ishlar bu oddiy holat nimaga chunki bozor iqtisodiyoti hamma ham o'zini farzandini to'g'ri yo'lda maktabga borib kelishini yo yaxshi maktabda o'qishini xohlaydi Iı, bu endi aynan shu narsalarga sabab bo'lyapti lekin yana shuni ham aytib o'tish kerakki aynan open byudjet aholimiz orasidagi jamoatchilikni uyg'otyapti bu ochiq gap ya'ni jamoatchilik nazoratini uyg'otyapti bu balkim avvalroq bo'lishi kerak edi bizda jamoatchilik nazorati anchagina sus edi bundan tashqari aholi o'rtasida o'sha saylovga bo'lgan munosabatlarni ham uyg'otyapti ko'pincha bilamiz o'sha xalq deputatlarini saylash bo'ladi bunda mahallalar shu darajada ko'p targ'ib qiladiki bor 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 deb open byudjetga o'zi uchun kurashyapti o'zini mahallasi uchun o'zini hududi uchun kurashyapti bu aynan aholi o'rtasidagi o'sha dunyo <laughs> dunyoqarashini <laughs> kelajakka bo'lgan ishonchni yana ham oshiryapti deb o'ylayman tushunarli rahmat aynan mana shu mablag'larni tizimli yo'naltirish <laughs> ya'ni yuqorida biz qayta qayta ta'kidlayapmiz shaffoflik oshkoralik ochiqlik aynan tegishli o'sha ma'lum bir nima deydi nazoratni olib bormaslik aynan xalqni mablag'i o'zi so'ragan muammolarni hal etish uchun et, yo'naltirilishi ahamiyati demak nazarda tutilyapti aynan mana shu ochiqlikni ta'minlash bo'yicha yana qanday bir nazoratlar bor aynan mablag'ni to'g'ri yo'naltirish bo'yicha inson omilini ishtirok etmasligini ta'minlash bo'yicha to'g'ri masalani aytib o'tdingiz bu tashabbusiy byudjet jarayonini ikki bosqichga bo'lib o'rganishimiz mumkin birinchi bosqich bu loyihalarga aniqlik kiritish ya'ni g'oliblarni aniqlab olgungacha bo'lgan jarayon bo'lsa undan keyingi jarayon esa o'sha ishlarni amalga oshirilishi va natijaga erishish aynan shu jarayondagi bizdagi o'sha ayrim kamchiliklarni bartaraf etish maqsadida jamoatchilik nazorati bo'limi ishga tushgan ochiq byudjet portali orqali va har bir tashabbuskor fuqaro o'zini loyihasini o'sha bevosita kuzatib borgan holda barcha o'sha bosqichlarni kuzatish hamda unda ishtirok etish imkoniyatiga ega va amalga oshirilgan ishlarni ochiq byudjet portali orqali qizil sariq va yashil toifalarga bo'lib hamda baholash imkoniyati mavjud va o'z navbatida qizil ya'ni nima deydi qoniqarsiz sifatida baholangan loyihalar iqtisodiyot va moliya vazirligi va tegishli idoralar tomonidan o'rganiladi va kamchiliklarga yo'l qo'yilgan bo'lsa ushbu kamchiliklar bartaraf etilgan holda fuqarolarga shu ular o'zlari istagandek bir loyihani tadbirni amalga oshirish hamda ularga taqdim etish bo'yicha choralar ko'riladi mm -hmm. bundan tashqari yana mablag'lar bo'yicha ham qisqacha to'xtalib o'tmoqchiman hozir mana aytib o'tdilar o'ttiz deb bu tuman va shaharlarning qo'shimcha mablag'larining o'ttiz foizi tashabbuslig byudjet jarayonlariga ajratilsa bundan tashqari har bir tuman shaharning tasdiqlangan byudjet xarajatlarining ham besh foiz mablag'lari aynan shu jarayonlarga yo'naltiriladi va raqamlarga to'xtaladigan bo'lsak o'tgan yillarda tashabbusli byudjet jarayoni uchun ikki yarim trillion so'mga yaqin mablag' yo'naltirilgan joriy yilda esa ushbu mablag'lar qariyb uch baravarga oshirilib sakkiz trillion so'mga yetkazish nazarda tutilgan va mana yuqorida bir savolni aytib o'tdingiz g'olib bo'la olmagan loyihalarchi ya'ni kamroq ovoz to'plagan loyihalar nima bo'ladi degan savolingizga avvalgi yillari har bir tuman shaharda besh yoki oltiga yaqin loyiha g'olib bo'lgan bo'lsa joriy yilda esa o'rtacha ushbu ko'rsatkich o'n beshtani tashkil etmoqda ya'ni o'n besh o'n olti talab har bir tuman shaharda loyihalar g'olib bo'lmoqda bu shuni ko'rsatadiki biz bosqichma bosqich ushbu mablag'larni hajmini oshirib boradigan bo'lsak siz aytayotgan o'sha kamroq ovoz to'plagan bo'lishiga qaramasdan ushbu loyihalarni ham amalga oshirish imkoniyati oshib boradi tushunarli rahmat javob uchun va hozir mana studiyada biz ochiq byudjet bu haqidagi o'sha qilinayotgan ishlarga tahlil qilyapmiz nazar tashlayapmiz endi teletomoshabinlar orasida tabiiy savol ham bo'lishi mumkinda bu loyiha o'zi qanday boshlandi qanday turtki bo'ldi xorijiy davlatlardan andoza sifatida olini umuman tarixi qanday degan bir haqli savol ham bo'ladi bunga qanday bir javob bera olamiz marhamat tashabbusli jarayonlari marhamatjarayonlari ya'ni yaratilish tarixiga nazar soladigan bo'lsak braziliya davlatining purtaligri shahrida bir ming to'qqiz yuz sakson to'qqizinchi yilda amalga oshirilgan va hozirgi kunda o'sha deyarli barcha rivojlangan davlatlarda aynan xalqaro byudjetlashtirish amaliyoti amaliyotga joriy etilgan va o'zbekistonda ham aynan mana shu jarayonlarni tadbiq etilishida barcha rivojlangan davlatlarning uh, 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 yani yani o'sha omadli elementlari ya'ni o'sha o'zimizning mentalitetga o'zimizning xalqimizga osonroq bo'lgan qulayroq bo'lgan soddalashtirilgan elementlarni andoza qilib olib yakdil bir ishlab model ishlab chiqilgan tashabbusiy byudjet jarayonlarini va ushbu jarayonlar ikki ming o'n to'qqizinchi yildan boshlab amalga oshirib kelinayotgan bo'lsa ya'ni shu yuqorida bildirgan taklifga qo'subchi sifatida aytadigan bo'lsak yildan yilga ya'ni mablag'lar ko'lamini oshib borishi ham aynan hozirgi kunda fuqarolarimizni qiziqishini ortishiga sabab bo'lmoqda va yana shuni qo'shimcha sifatida aytib o'tish lozimki bu hozirgi kunda ya'ni o'sha qo'shni chegaradosh davlatlarimiz o'rtasida ham aynan o'zbekistonda tashabbusi byudjet jarayonlarini rivojlanishi ularni ham qiziqishi ortib borishiga va ularda ham qo'si chegaradosh davlatlarimizda yaqin kunlarda tashabbusli byudjet jarayonlarini amalga oshirilishiga bir turtki sifatida zamin yaratmoqda tushunarli o'zbekistonda bor bu narsa qo'shimcha mana agar davlat rahbari siyosatiga e'tibor beradigan bo'lsak oxirgi paytda davlat aralashuvi kamayib boryapti sekin sekin masalan mana hozir boshidan olimlarimiz aytdi bu xalqni mulki ya'ni xalqni mulkini boshqarish ilgari davlat tarafidan boshqarib kelingan bo'lsa borgan sari siyosat shunaqa bo'lyaptiki davlat aralashuvi qisqarib boryapti mulk xalqqa o'ziga qaytib boryapti mana hozir talabamiz ham juda to'g'ri gapni aytdi nimaki biz o'ttiz foiziga davo qilyapmiz hozir a yetmish foiz ham bo'lsa o'sha davlat ixtiyorida mana endi open budjet nima uchun kerak agar xalq shu narsadan oqilona foydalana olsa uni o'ziniki qilib olsa ertaga yetmish foizga ham davogar bo'la oladi ertaga mana shu siyosat hozir bu yangi institut takomillashib takomillashib rivojlanib boradigan bo'lsa xalqni o'nga oshib boradigan bo'lsa endi o'ttiz foizga emas yetmish foizga ham o'zini yuz foiz o'zini haqqiga o'zi davo qila oladida o'zi boshqarishni boshlaydi bu degani o'sha xalqni o'zini daromadini o'zini mulkini boshqarishga o'rgatishga pilapoya nima deymiz anavi fundament deymizmi oruschasiga aytganda zamin hozirlaydi uni shu zamindan biz oqilona foydalanishimiz kerak o'zimizni mulkimizmi xalq mulkimi xalq uni boshqarishi kerak boshqarganda ham boyagi aytganday qing'ir qing'ir yo'llar bilan emas oqilona adolat bilan boshqarishni o'rganishi kerak eni talab qilishni ham bila olish kerak kerkaabapi loyihani amalga oshiryaptiyo jamoatchilik nazorati deyilyapti mana hozir mundoq e'tibor beradigan bo'lsak jamoatchilik nazorati ham juda ko'p hokimiyatlarni qoshida hali u xalqni kirib borgani yo'q xalq hali nazoratni realni o'zi amalga oshirgani yo'q lekin o'sha tashabbusni ham xalq o'ziga olish kerak endi haqli savol bo'ladi nima qilinishi kerak jamoatchilik nazoratini yanada kuchaytirish uchun marhamat bitta narsani o'ylashimiz kerak mana hozir yuqorida talabalarimiz ham ta'kidladilar oshu tasdiqlangan byudjetni 5% qo'shimcha tushumlarni 30% foizi deyapmizda va g'oliblar o'sha foiz doirasida aniqlangan jamg'arma doirasida aniqlanyaptida hozir statistikani qarasak o'tgan yilga nisbatan taklif etilgan loyihalar g'olib bo'lgan loyihalar kamroq ovozlar soni kamda bunday qarasak chunki bitta kishi bitta ovoz e prinsipga o'tdiku endi ishonch paydo bo'ladi demak yutish imkoniyati bor bu yerda ikkinchi masala eng kam ya'ni juda kam ovoz yiqqanlar ham yutganlarni ko'ryapmiz chunki bu jamg'arma doirasidan kelib chiqqan holda demak o'ylash kerak endi e ya'ni qaysi muammoni ko'tarib chiqish kerak mahallada har xil muammolarni emas konkret aniq muammoni aniqlab turib o'sha muammoni hal qilish uchun loyihani olib chiqishigiz kerakda o'shanda xalq jipslashshi mumkin va yutish imkoniyati bor va ikkinchi tomondan yuqorida aytgandak besh foiz va o'ttiz foiz deyapmiz qo'shimcha tushumlarni endi o'ylash kerak jamg'armani qanday qilib oshirishimiz kerak demak soliqlarni vaqtida to'lash kerak va yashirin soliqlarni kerak bo'lsa xalqnig o'zi aniqlab o'shani to'lashga majburlatish kerakda ana shundagina jamg'arma oshadi va yana bizda qo'shimcha loyihalarni ham amalga oshirib yutish imkoniyati yana yuzaga keladida hozir har bir fuqaroni o'zini vazifasini bajarishi ta'sir qilyaptida to'g'rimi bu loyihani amalga oshirishida byudjet loyihasi bu o'zi mazmun mohiyati jihatidan ham har bir shaxsning davlat byudjeti mahalliy byudjetdagi ishtirokini va u yerdagi moliyaviy ongini yoki bo'lmasa iqtisodiy intizomini shakllantirishga xizmat qilish g'oyasini o'zi zamirida mujassamlashtirgan nega mujassamlashtirgan chunki birinchi sabab boyagi bitta narsaga man qo'shilmayman u ham bo'lsa bizda hammasi amaldorlar qo'lida boshqasini qo'lida amaldor kimniki o'zi amaldori kim saylab qo'ygan u yoqqa yana o'zimiz aylanib aylanib har bir shaxs saylagan saylash saylanish huquqi haqida gap bo'ldi o'sha saylash saylanish huquqidan foydalanib o'zimiz tanlaganmiz o'zimiz saylaganmiz bu yerdagi loyihaning asosiy g'oyasi ham mana shunda tashabbusli byudjet g'oyasi loyihasining zamirida yotadigani o'zligini har bir shaxs menini iqtisodiy jihatdan moliyaviy jihatdan ko'rsatishi kerak va bu e, yerda o'zini yuqorida aytganimizdek bitta joyga ovoz berib qo'ydimi ikkinchi joydagi ovozi endi yo'q o'shaning uchun o'zini mahallasidagi o'zini hududidagi bir so'z bilan aytganda mahalliy darajada xarajat qilinayotgan mablag'larning nazoratida o'zini shaxsan ishtirokini ta'minlashi kerak yuqorida ham aytib o'tildi ovoz qadri deb demak o'zini ovozini qadrlay olishi demak o'zi ko'zlagan muammoni yechish uchun yo'naltirish kerak bo'ladi va builan yana bitta qo'shimcha joyi bor bu ham bo'lsa ular ma'lum bu haqdagi tashabbusli byudjetga kirish jarayonida ma'lumotlar bilan ta'minlanganini har bir shaxs o'zi mas'ul hisoblanadi nega birinchi navbatda iqtisodiyot va moliya vazirligimizni birinchi navbat hozirgi juda qulaylashtirilgan elektron tizim raqamli tizimda har bir ma'lumot u yerda shaffof ko'rsatib qo'yilgan agar kirib qarasangiz har bitta xarajatni miqdori qancha qaysi yo'nalishlar bo'yicha sohalar bo'yicha barchasi haqida ma'lumot olishingiz mumkin va Ma, iqtisodiyot va moliya vazirligini bu xizmatlardan ertangi kunda qanday o'zim uchun manfaatli jihatlari bor ekan deb o'zi ham shaxsan qiziqishi kerak eng muhimi aholini ishonchini uyg'otishda <risque> ishonch eng muhimi hozir mana aholi befarq emas yildan yilga demak raqamlar oshib boryapti bizdagi ma'lumotlarga ko'ra ikki ming yigirma birinchi yigirma uchinchi yillar davomida jami bir yuz sakson yetti mingdan ortiq loyihalar ilgari surilgan ushbu jarayon doirasida mahallalar qamrovi ikki ming yigirma birinchi yilda qirq uch foiz ikki ming yigirma ikkinchi yilda oltmish olti foizni tashkil etib ikki ming yigirma to'rtinchi yilga kelib demak barcha mahallalar qamrab olinmoqda hozir endi yuqorida savol bo'ldi aynan mana shu jarayonni <Aufsaregen> demak jamoatchilik nazoratini kuchaytirish <costingistles> uchun har birimiz qanday bo'lishimiz kerak men studiyaga murojaat etmoqchiman fikrlar bo'lsa biz o'zimizga qanday bir maqsadlarni qo'yishimiz kerak hududimizdagi o'zimiz ko'zlagan muammolarni yechish uchun qanday bo'lishimiz kerak xabardorlik targ'ibot hatto birgina fuqaro o'zi anglagan bo'lsa yonidagi insonga ham tushuntirishi mumkin o'sha loyihani mohiyatini to'g'rimi qo'shimcha qilib man shuni aytmoqchiman mahalla raisi sifatida bizani mahallada 1717 ming xonadon bor mana soliq to'g'risida gap ketdi mana aholi mana to'laydi yer solig'i mulk solig'i to'laydi ko'pchilik mana shu masala bo'yicha e'tiroz bildirardi pul qaqqa ketyapti degan savol ko'p bo'lardi. Mana o'zingizlar mm -hmm. avalinglar bor bu narsadan mana soliq inspektori mana hurmatli prezidentimiz tomonidan yettilik bo'ldi mahalla mana birgina misol mart oyini o'zida 390 398 yuz to'qson million e, pul undirildi yer solig'i mulk solig'i birgina misol bizani mahallamizda mahalla kanal ochib qo'yilgan 2000 dan oshiq jiвой obunachimiz bor mahalla kanalimiz bor har bir narsani mahalla bilan bamaslahat qilinadi mana hokim yordamchi yoshlar yetakchi xotin qizlar faoli ijtimoiy bo'lim mahalla prof noziri uh, ijara shartnomasi bormi boshqasi bormi har bir narsa bo'yicha birma bir xonadonda yurganda aholini fikrini ham eshitamiz qani nima o'zimiz taklifimizni beramiz mana bog'chamiz bo'ldi stadionimiz bo'ldi deb aholini o'ziga tashiymiz mahalla kanalida shu narsa to'liq yoritiladi и open byudjetga qo'yilganda ham nima deysizlar deyiladi o'sha kliki bor ularni o'sha tartibi bor ovoz beradigan tartibi mahalla kanaliga tashaganda o'sha ovoz bergan fuqaroni o'zi mahalla kanaliga tashlaydi voy mana biz berdik ovoz har oda, birta odam mana 1717 ta yetti xonadonimiz bo'lsa общий 700 million soliqchada yil bo'yicha yil bo'yicha 700 million soliq chiqadi Hozir kungacha hali yil yakuni bo'lmadi mart aprel o'sha mana to'qson ga yetdikmi 93 uch foizga biz уже yetdik o'zlaridan ham so'rasak mana tahlil qilib bersalar mana shunday ko'rsatkichlari mahalla demak o'sha tizimida nazorat qilib borilyapti to'g'rimi har biri marhamat soliqchi ko'makchi tamoyili asosida tadbirkorlarga o'sha tegishli soliq hisobotlarini tegishli organlarga taqdim qilishni ko'maklashish vazifamiz o'sha yer mol mulk soliqlarini undirish keyin har hafta o'sha yigirmatadan mana bu norasmiy ishlayotgan xodimlarni legallashtirish o'sha ishlarni hammasi olib borilyapti borilyaptiei ijara tuzilmagan shartnomasi yo'llari bor ularni ham hammasini o'zi qozirobod mahallasida o'n sakkizta chiqdi uni ham hammasi bartaraf qilinib endi savol bo'ladi so'zingizni bo'ldim aynan mana shu jarayonlar mana yuqorida ham mutaxassislarimiz aytib o'tyaptilar olimlarimiz demak har bir soliq o'z vaqtida to'lansa demak mana shunday loyihalarni amalga oshirish uchun xizmat qiladi endi mana mutaxassis sifatida siz mana shu soliqlarni to'lovini o'z vaqtida bo'lishi nazoratini olib borish uchun qanday ishlarni amalga oshiryapsiz umuman fuqarolarni o'zi mas'uliyatini oshirish uchun nima qilinishi kerak o'sha qozdirobod mahallasini kanalida ikki mingtadan oshiq obunachi bor uyerga har kuni soliqlarni to'langlar to'lab kvitansiyalarni tashinglar deb rais bilan birga <drama> har kuni ertalab yoziladi to'lab o'zlari to'lab ham klikdan paymedan to'lab hammasi ilovalarini tashlab qo'yganman vitas tashishadi demak targ'ibotida gap rahmat fikrlari uchun i to'lov xabarnomalarini hammasini 100% foiz tarqatib bo'ldik yerli mahallalarga ham domli domlarga ham hammasini tarqatdik o'sha yerda tagida soliq inspektori nomerim ham bor qanaqa to'lashni telefon qilib so'rashadi effekti zo'rda o'shandan kechasi 11 birgacha tinmaydi telefon tushunarli demak eng muhimi xizmat ko'rsata olish tushuntirish hmm. va mahalla miqyosida hozir juda hmm. katta e'tibor berilyapti mahalla yettiligiga har bir vazifa aniq taqsimlanib va bo'layotgan jarayonni shaffof xalqqa ko'rsatib turilsa ochiq oshkora demak xalqda savollar kam bo'ladi e ishonch uyg'onadi to'g'rimi <tüle> keyin masalalarni hal qilish bitta narsada ishonch ishonch nima uchun mana hozir aytilyaptiki yer solig'i mulk solig'i vaqtida to'lanmaydi nega biz to'lovimiz qayerga ketyapti degan savolni paydo bo'lishiga eng muhim joyi ishonch neki o'sha to'lovchida ishonch yo'q man to'laganim bilan bu pul qayerga ketadi nima maqsadda ishlatiladi ishonch yo'q o'sha uchun ham yo to'lashdan bo'yin to'laydi yoki kechiktiradi endi ana o'sha to'layotgan mablag' hozirgi biz open budjet o'tganimizdek maqsadli ishlatayotganini o'zi bilsa o'zi nazorat qilsa bu pul qayeqqa ketayotganini o'zi bilsa unga majburlashga holat qolmaydi neki unda ishonch bor uni to'lagan puli qayeqrga ketayotganini biladi biz uni xalqni majburlab biz hech qachon kuch ishlatib yoki boshqa yo'l bilan soliq yig'olmaymiz faqatgina ishonchni qozonish yo'li bilan ishonch nima bilan qozoniladi o'sha to'lanayotgan soliq maqsadli ishlatilganda o'zini xarajati o'zi uchun qaytib kelayotganini bilganda his qilgandagina ishongandagina o'z xohishi bilan borib to'laydi oldinroq borib ko'proq to'laydi tushunarli hozir baribir mahalla birlashib ish uh, olib borsa demak manimcha yuqori natijaga erishadi va biz ko'ryapmizki o'sha open byudjetda kim yutsa tashabbuskor byudjetda yutgan mahallalar juda katta to'ylar uh, bayramlar o'sha bayramlariga qo'shimcha bayramlar qilib o'tkazishyapti bu o'sha birlik dalolati va o'sha mahallaning uh, birlashtira olish prinsipini ham ko'rsatib beryapti endi yuqorida ham aytib o'tdik har bir qonunchilik asoslarida demak mavjud masalalarni yechimi uchun zamin hozirlanyapti va aynan o'zbekiston ikki ming o'ttiz strategiyasi davlat dasturlarida ham bu ham nazarda tutilgan to'g'rimi bu haqida ham agar izohlar fikrlar bo'lsa eshitamiz marhamat yuqorida aytib o'tganingizdek o'zbekiston ikki ming o'ttiz davlat strategiyasida ham tasdiqlangan yana bir yangilik ya'ni endilikda ikki ming yigirma to'rtinchi yildan boshlab har bir tashabbusli byudjet jarayonlarida g'olib deb topilgan takliflar tashabbuskor va tegishli mahalla raisi bilan qabul qilish dalolatnomasi tasdiqlangandan ana ushbu loyiha qabul qilib olinadi bu ham bo'lsa aynan har bir g'olib deb topilgan takliflarga yo'naltirilayotgan mablag'larning naqadar samaradorligi va natijadorligini tekshirilishida va har bir ndi bu tashabbusli byudjet mablag'lari degani ham bu albatta bu davlat byudjeti mablag'lari shuning uchun har bir ajratilayotgan mablag'larni va fuqarolarimiz tomonidan yig'ilayotgan ovozlarni samaradorligini ham va ularga bildirilgan loyihaga bildirilgan ishonchni oqlash uchun ham juda katta xizmat vazifalarini amalga oshirlmoqda tushunarli va yana aynan qo'shimcha ravishda mana shu shaffoflikni ta'minlash maqsadida ilovalar ham demak yangilanib borilyapti to'g'rimi bu haqida ham teletomoshabinlarga ma'lumot berib o'tsangiz mobil ilovalar bo'yicha jarayonlarida ya'ni xabarimiz bor ya'ni shu paytga qadar faqatgina saytga kirgan holatda ovoz berish va taklif kiritish imkoniyatlari mavjud edi va hozirgi ya'ni joriy yildan boshlab tashabbusli byudjet jarayonlarini mobil ilova orqali ham taklif kiritib va kiritilgan takliflarga ovoz berish mexanizmi joriy etildi va bu ham bo'lsa o'shu fuqarolarimizga qo'shimcha qulaylik va ushbu tizimga bo'lgan ularni ishonchlari ortishiga xizmat qilmoqda desak menimcha adashmagan bo'lamiz tushunarli albatta bugungi mavzu juda ham muhim juda ham dolzarb va aynan yuqorida bir qator yutuqlar bilan birgalikda yuzaga kelayotgan masalalar ham ko'ndalang turibdi va mana shunday holatlarni oldini olish uchun albatta endi biz doimo quyi tizim bo'lgan mahallaga suyanamiz ya'ni mahalla yettiligi har doim o'zini vazifasini bir biri bilan bog'langan holatda aholini xabardor qilgan holatda olib borish kerak agar profilaktika inspektorlarida fikrlar bo'lsa mulohazalar bo'lsa eshitamiz marhamat mana xotin qizlar faollari bor pedagoglarimiz bor fikrlar bo'lsa eshitamiz marhamat man hozir o'sha targ'ibotchilar to'g'risida bir mutaxassislarga murojaat qilmoqchi edim chilonzor tumanida chilonzor metroni atrofi o'sha aholi kirib chiqib ketadigan eng gavjum joy hisoblanadi o'sha joyda buni ko'p anaqasi guvohi bo'lyapman shu bir kuni oilaviy oila mm, a'zolarimiz o'n kishidan iborat oila bir tadbirga ketayotgan edik o'shanda ikkita yigit aytyapti opa siz oilada kattasi hisoblanar ekansiz shekilli ko'rib turibman iltimos mana shu oila a'zolaringiz o'n kishi bo'lsa o'nta ovoz bering iltimos hattoki bog'chaga boradigan nevaralarimgacha telefon nomeriga shundoq bosib yuborgin deb iltimos qilyapti men ularga aytyapman menga qara ukam sen qayerdan kelding desam Men qashqadaryodan keldim Men bu og'aynim surxondaryodan keldik ikkalamiz ovoz yig'yapmiz dedi. Sen o'zing kimsan qaysi mahallaga yig'yapsan O'sha tushuntirmaysanmi o'zingni o'zing ovoz ber biz qatta bilamiz sen kimligingni deb ularga tushuntirsam ular aytadi, opa har bir oila a'zoyingizga qarang 20 mingdan berganimizda qancha pul bo'ladi sizga foyda emasmi dedi. men aytdim bu yerda pul muhim emas bu yerda sen meni aldashing şey mumkin deyapman ularni pul bilan kim ta'minlayapti o'zi yo yonidan beryaptimi ularga yoki aynan o'sha qashqadaryo surxandaryoga borib toshkentga borgan u yerda aholi ko'p begona odamlarni boshqa viloyatdagilarni ham mana shunga jalb qilgin deb aytilyaptimi ularga ular kim o'zi ular shu savol tushunarli aynan bu jarayonda demak masalani tizimli to'g'ri noto'g'riligini iltimos shu to'rsida anaqa qilsangiz chunki biz ham mahallaga aholiga tushuntiramizda marhamat agar mutaxassislarimizda javob bo'lsa mana shunday holatlar ovoz yig'ish uchun demak har bir fuqaro imkoniyatini ishga solayapti-da, olis bir hududdan keladimi boshqa bir hududdan keladimi muhim maqsadi o'sha hududidagi hududidagi masalani hal etish eng muhimi albatta me'yoriy hujjatlarga yuzlanadigan bo'lsak dastavval ovoz berish jarayonida barcha fuqarolar teng huquqli hisoblanadi va bunda regional ya'ni hudud bo'yicha hech qanday chegara mavjud emas o'zbekiston respublikasi fuqarosi o'zbekiston respublikasining istalgan hududida istalgan fuqaroni ushbu jarayonga jalb etib o'zini loyihasiga ovozini to'plashi mumkin va bundan tashqari yana bir shunday jihati borki prezidentimizning qarorlari bilan ellik ikkinchi ellik son qaror bilan har bir mahallada o'sha faol fuqarolar tashabbuskorlar burchagi tashkil etilgan va ushbu burchaklar orqali fuqarolar o'zlarini 'sha loyihalarini kiritishlari va ovoz berishda ishtirok etishlari mumkin lekin biz aytib o'tayotgandek o'sha qashqadaryo surxondaryo viloyatlari mana ko'rib turganimizdek so'nggi mavsumlarda eng faol hududlar hisoblanadi va mazkur hududlardagi fuqarolar shunchalik faol bo'lib ketdilarki o'sha o'zlarini mahallalaridagi muammoni hal etish uchun nafaqat o'zlarini hududlarida balki o'sha aholi gavjum bo'lgan hududlarga kelib ham aytaylik o'sha fuqarolarni imkoniyati bor fuqarolar tomonidan qandaydir bir moddiy qiymatliklarni taklif qilgan holda o'zlarini loyihalariga ovoz to'plash holatlari kuzatilmoqda uzr so'rayman so'zingizni bo'lamiz vaqtimiz chegaralangan shuning uchun mutaxassislarimizdan demak bizni tomosha qilib turgan teletomoshabinlarga demak xulosaviy takliflari fikrlarini eshitamiz marhamat hozirgi kunda tashabbusli budjet jarayonlarini yanada takomillashtirish yuzaga kelayotgan har bir muammolar bo'ladimi o'sha yerda yoki fuqarolar tomonidan bildirilgan e'tirozli holatlar bo'ladimi iqtisodiyot va moliya vazirligi jamoasi va keng jamoatchilik bilan birgalikda ishlaydigan fokus grua fokus guruhimiz bu yerda o'sha blogerlar xalq jamoatchilik nomidan e, muammolarni yuzaga chiqarib aytib bera oladigan guruhimiz mavjud va ular orqali har bir amaliyotga tatbiq etilishi kerak va lozim bo'lgan loyihalarimizni keng jamoatchilik bilan o'rgangan holda har bir loyihalarni har bir yuzaga kelayotgan muammolarni bartaraf etish bo'yicha barcha zarur chora tadbirlar amalga oshirib kelinmoqda e, va ushbu jarayonlarda fuqarolarimizdan o'zlarini qiynab kelayotgan savollari va e'tirozlari takliflari bo'ladigan bo'lsa iqtisodiyot va moliya vazirligini o'sha telegram bot manzillari orqali yoki o'sha ochiq byudjet axborot portali orqali o'zlarini ushe. takliflarini e'tirozlarini bildirsalar albatta ularni e'tiborlarini e'tirozlarini inobatga olamiz va tashabbusli byudjet jarayonlarida ulardan yanada bundanda uh, bundanda uh, bundan ko'ra uh, ko'proq tashabbus bildirib o'zlarini muammolarini o'zlari hal etishlariga yordam berishlarini so'rab qilaman rahmat hurmatli ekspertlarimiz albatta bu mavzu juda ham muhim va fikrlari juda ham ko'p albatta kelgusi dasturlarda davom etishga harakat qilamiz biz bugun juda dolzarb mavzuda gaplashdik ya'ni ochiq byudjet bu bo'yicha olib borilayotgan ishlarga nazar tashladik albatta loyiha doirasida demak byudjet savodxonligi oshirilyapti o'z yechimini topmayotgan muammolarni hal etilishiga e'tibor qaratilyapti shuningdek mahalla fuqarolarini birlashishi sabab bo'lmoqda qolaversa aynan har bir fuqaroni mana shu muammoni hal etish uchun daxldorlik hissini oshirib boryapti eng muhimi davlat va jamiyat o'rtasida o'zaro ko'prik vazifasini bajarmoqda albatta o'ylaymizki bu loyiha davomiy bo'ladi va xalqni manfaatlarini ta'minlaydi muammolarga yechim bo'ladi fikrlar uchun barchaga minnatdorlik bildiramiz mahalla telekanali minbar dasturida yana muhim mavzularda ko'rishguncha omon bo'ling deymiz